Navbatdagi savol. Ustoz, turmush o'rtog'im bundan 5 yil ilgari agar ishga kirsang 5 taloq qilaman degan edilar. Endi ishga kirmoqchiman. Xo'jayinim ham rozi bo'ldilar. Bu holatda ishga kirsam taloq tushib qoladimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdah, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Taloq bekorga erkakka berilmagan. Ya'ni erkak kishi ayolga qaraganda o'ylab hikmat bilan ish qiladi odatda. Shuncha Alloh subhanahu taolo taloq ishini erkakka topshirgan. Shunday bo'lganidan keyin har bitta narsaga u taloqni o'rtaga qo'yib, bunday qilsang taloqsan, bunday qilsang taloqsan degan narsani aytmaslik kerak. Inson og'ziga mahkam bo'lishi kerak erkak kishi. Bo'ldi, u narsani boshqa yo'l bilan ham man qilsa bo'ladi. Aynan o'sha taloq bilan qo'rqitish shart emas, ya'ni shuni qo'rqitish maqsadida ko'pincha ayolini qo'rqitish maqsadida, biror narsadan tiyish maqsadida yoki biror narsani qildirish maqsadida ko'pincha aytiladi bu. Buni qilsang taloqsan, buni qilsang taloqsan deb. Bo'ldi, bu og'zidan chiqdimi? Bo'ldi, otilgan o'q bu. Aynan shu taloqga tushadi bu. Aytilgandan keyin qaytib bo'lmaydi endi. Aksar ulamolar nazdida bo'ldi, bu aytilgan narsadan qaytib bo'lmaydi. Xo'p, endi hozir mana shunaqa holatda ishga kirsang taloq qilaman deb aytibdi, deyapti savolda. Agar savol to'g'ri berilgan bo'lsa, ya'ni lafzga ham e'tibor qilinadi. Ishga kirsang taloq qilaman deganmi yoki ishga kirsang taloqsan deganmi? Agar ishga kirsang taloq qilaman degan bo'lsa, savolda kelgandek qilmaslikka haqqi bor. Bo'ldi, xo'p, bu aytgan so'z edi. Go'yoki va'da bergan bo'ladi. Mabodo ishga kirsang taloq qilaman, taloqingni beraman degan bo'ladi. Xo'p, bu aytganimizdek shunchaki va'da bergan bo'ladi. Mabodo erta kuni endi ishga kirishi va ko'pincha bu erini ham ishga o'xshamay qolsa, qarasa o'zi qiynalyapti, bo'ldi sen ham endi ishga kir deydigan bir holat bo'lib qolsa, masalan shunaqa paytda endi taloq qilaman degan bo'lib o'zi yana fikridan qaytib, bo'ldi endi ishlaver degan bo'lsa zarari yo'q, bo'ldi taloq qilaman degan qilmay qo'ya qoladi. Ammo ishga kirsang taloqsan deb qo'ygan bo'lsa, bo'ldi aytilib qo'ydi bu. Faqat taloq aytilib qo'ydi, sen taloqsan deb aytilib qo'ydi, uni qaysi sifatga bog'lab qo'ydi? Ishga kirsang degan sifatga bog'lab qo'ydi. Ishga kirish bilan taloq tushadi, bu aytilib bo'lingan bu taloq. Shuning uchun lafzga e'tibor beriladi. Taloq qilaman deganmi, qildim deganmi? Agar taloqsan deb qo'ygan bo'lsa tushadi, taloq qilaman degan bo'lsa tushmaydi. Ya'ni taloq qilmaslikka haqqi bor, bo'ldi so'zidan qaytsa bo'ladi. Bu savolni bir jihati. Demak, o'sha lafzga e'tibor qaratish kerak. Endi ikkinchi tomoni bor. Mabodo deylik o'sha taloq san deb qo'ydi. Ishga kirsang taloq san deb qo'ydi. Endi ishga kirish kerak bo'lib qoldi. Keyin o'yidan qaytdi. O'sha o'zi qo'ygan shartidan qaytishga haqqi bormi er? Bitta bu masala misol emas, buni misoli ko'p aytganimizdek, onangnikiga borsang taloqsan, ko'chaga chiqsang taloqsan deydi, uni olsang taloqsan, bu qilsang taloqsan deb ko'p aytiladi. Shuni aytib qo'yib, keyin pushaymon bo'lib, ha bo'ldi, boraver deydi endi. Bor onangnikiga boraver endi deydi. Undan oldin aytib qo'ygan, borsang taloqsan deb qo'ygan. Mana buni qaytib bo'lmaydi. Agar taloqsan deb qo'ygan bo'lsa, qaytib bo'lmaydi endi. Ayol endi yo onasini tanlaydi, yo erini tanlaydi. Bo'ldi, bu borsa tushadi. Yo, taloq tushmasin desa bormaslikka to'g'ri keladi. Agar taloqsan deb aytib qo'ygan bo'lsa, bergan taloqdan qayta olmaydi er. Agar taloqsan deb qo'ygan bo'lsa, qaytish yo'q endi. Qanday qilsam qaytsam bo'ladi deb bo'ldi aytganimizdek, taloq aytilgan so'z bu otilgan o'qdek qayta olmaydi. Endi uchinchi tomoni shuni endi hozir taloqsan degan gapni qo'rqitish maqsadida aytganmi yo haqiqatda ishga kirsa taloq bo'lishini niyat qilib aytganmi? Mana bu ham ixtilofli masala. Ixtilofli masala. Masalan, o'sha onangnikiga borsang taloqsan yoki ko'chaga chiqsang taloqsan, ishga kirsang taloqsan degan bo'lsa, shuni haqiqatda taloq tushishini niyat qilib aytganmi yoki taloq tushish niyati yo'q, qo'rqitish uchun aytganmi, shuni qilmasin shu ishni deb qo'rqitish uchun aytganmi? Jumhur ulamolar farqi yo'q deydi. Qaysi niyatda aytgan bo'lishidan qat'iy nazar, shu ish bajarilsa taloq tushadi, aytilgan shart topilsa taloq tushadi deydi. Shayx al-Islom rahimahulloh mana shu paytda niyatiga qaraymiz. Agar haqiqatda taloq tushishni niyat qilib aytgan bo'lsa taloq tushadi o'sha shart topilganda. Agar maqsadi shunchaki qo'rqitish bo'lsa yoki bir narsadan tiyish bo'lsa yoki uni bir narsani qildirish bo'lsa maqsadi, lekin aslida taloq tushishni xohlamaydi, shunchaki qo'rqitish uchun aytgan bo'lsa, masalan onasinikiga ketgan, kechgacha yetib kelsang yetib kelding, bo'lmasa taloqsan deydi. Maqsadi tezroq kelish, taloq tushish emas.
Şeyh İslam aytadı, bol niyeti soruladı. Eğer niyeti de hakikaten korkutuş maksatta etken olsa, onda düşmeydi, dedi Şeyh İslam rahmetullah. Lakin cumhur ulemalar nazda bu düşerdi. Bu meselede hılaf da etmem. Bunu sıracık, bunu sıkışlayarak, bunu sıkıp etmemeyim. Lakin şu meselede hılaf var. Demek bu mesela demek üçüncü tamamı. Yani savalın üçüncü tamamı. Şu korkutuş maksatta ettim mi, yok yok mu? Mesela gahıda talah maksatta etiledi. Mesela deyelik. Cahıl tuyge baraman dedi. Yok ki falancayge barayı dedi. Etti mesela fasık ayarları var, başkaları var. Var mıysan dedi. Yani baraman deyip turu aldı. Var seni talah sen deyipti. Hakikaten indi varsa onda ayol menge kereymez deyip talah niyette etken. Bu ise bu Şeyh İslam nazı diyem düşedi. Başka ulamara nazı diyem düşedi. Çünkü onda ayol menge kereymez. Ama bu da hakikaten şuna kacayge varsa şu fasıklarga aralasa, fasık ayarlarga ve hakeza o talah sen deyip turu etken bu ise o şart tapılsa talah düşedi. Eğer talah niyette etken bu ise. Şuna kadar talah niyette etken buluşu mümkün. Ama uyga borsang taloqsan yoki falonchaga chiqay dedi, bormaysan, boray dedi, bormaysan, borsang taloqsan deb shu chiqmasin degan maqsadda aytishlar ko'pincha qo'rqitish maqsadida aytilgan bo'ladi. Bunda boyagi jumhur bilan Shayx al-Islom rahmatullohning orasidagi xiloflik masala. Bitta Shayx al-Islom emas, endi albatta Shayx al-Islomdan boshqa olimlar ham ixtiyor qilganlar bor, lekin aksar ulamolar taloq tushadi qanaqa niyatda bo'lishidan qat'iy nazar deydi. Endi savoldagi yana bitta nuqta, 5 taloqsan deb aytgan deyapti. Ya'ni 5 taloq qilaman deb. U bit ta taloq berganda, ya'ni 3 taloq deb berish o'zi harom. Ya'ni bid'at taloq bor, sunnat taloq bor. Ulamolar taloqni bid'at sunnati bo'lishadi. Bid'at taloq bor, sunnat taloq bor. Hop, bid'at taloq nima? Ikkita o'rinda bid'at taloq bo'ladi. Son jihatdan yoki zamon jihatdan. Ayolni hayz holatida taloq berishi yoki poklik holatda bo'lsa ham yaqinlik qilgan bo'lsa taloq berishi bid'at hisoblanadi. Bid'at taloq zamon e'tibori bilan bid'at hisoblanadi. Endi son e'tibori bilan bid'at bo'lgan taloq birdaniga 3 taloqni berib yuborish. Alloh subhanahu taolo ataylab buni alohida 3 ta imkoniyat berdi. 3 ta fursat bor er ayolini qaytib olishga. Endi shu 3 ta taloqda hammasini bittada ishlatib qo'yish bu harom. 3 taloq deyish. Mana bu son jihatdan bid'at bo'lgan taloq. Endi sunnat bo'lgan taloq qachon? Sunnat bo'lishi uchun taloq er ayoliga yaqinlik qilmagan poklikda berish kerak. Ya'ni hayz holatda bo'lmaslik kerak, poklik holatda bo'lishi kerak, u ham yaqinlik qilmagan poklikda. Ya'ni o'sha hayzdan tozalanishini kutib, poklangandan keyin yaqinlik qilmay turib taloqni berish, bir marta taloq berish mana bu sunnatga muvofiq bo'ladi. Xo'p, endi shuni 3 taloqda berib qo'ysa bid'at qilgan bo'ladi, ya'ni bu harom. Endi tushadimi, tushmaydimi? Aksar ulamolar nazarida tushadi. Bu ham ixtilofli masala, lekin aksar ulamolar nazarida tushadi bo'ldi. Berib qo'ydimi, tushadi. 3 taloq tushadi deydi. Endi 3 taloq, 1 taloq tushadi degan olimlar ham bor. Bu ixtilofli masala aytganimizdek. Endi shu 3 taloq emas, ba'zilar mana 5 ta deb o'rayapti. Yoki 1000 taloqsan deydi. Qum taloqsan deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhumoga biri kelib, ayolimni 100 taloq qo'ydim deganda aytganlarki, 3 tasi bilan ajra bo'pti, qolgani bilan gunohga botibsan deydi. Ya'ni o'zi Allohning oyatlarini uncha qolmaslik kerak. Buni uncha taloq, qum taloq yoki 5 taloq deb turib, o'zi 3 taloqni o'zi harom masalan, 3dan birdaniga berish o'zi harom bo'lsa, uni 5 taloqsan boshqa deyish mutlaqo, ya'ni to'g'ri kelmaydi. Allohu a'lam.